Assalomu alaykum azizlar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Demak, bugun psixologiyaga oid ma'lumotlarni beramiz. Darsimiz psixologiyaga oid. Xo'p, bizda shunaqa savol bor, ya'ni bolani qachon kasbga berish kerak? Ko'pchilik ota-onalar qiziqishadiki, ya'ni farzandlarini 13 yoshdan, 10 yoshdan, 12 yoshdan yoki 15 yoshdan, umuman 16 yoshdan kasbga berishadi va ular aytishadiki, mani farzandim kasb egallasa, kasbli bo'lsa, u kelajakda o'zini o'sha kunini ko'rishi mumkin, o'zini moddiy jihatdan o'sha ta'minlay olishi mumkin. Xo'p, men bu narsaga qarshi emasman. Sizning fikringiz to'g'ri, qaysidir ma'noda va buni muhokama qilishni istamayman, ammo bunga boshqacharoq fikr bor. Muhokama deyishimiz ham mumkin. Mana tasavvur qiling. Sizning farzandingiz sartarosh yoki usta. Siz va buni aynan farzandingizni shu kasbga berishni 12 yoshdan, 14 yoshdan yoki 15 yoshdan boshladingiz. U kelajakda shu kasbni egasi bo'ladi. 10 ta boladan bittasi professional darajada shu kasbni egallashi mumkin. Agarda keyinchalik u 9 tasini ham ichida professional bo'lishining sababi qanaqadir tashqi omillar ta'siri bo'ladi va ularda professionallik shakllanadi. Lekin bunga salgina boshqacharoq qarashim bor mana. Tasavvur qiling, siz sport zaliga bordingiz. Masalan, siz sport zaliga umringizda birinchi marta bordingiz. Siz 25 yoshdasiz. Va u sport zalida sizda misol uchun qanaqa deyishimiz mumkin? Shunaqa sportchilarni ko'ryapsiz, ular jismoniy jihatdan juda ham baquvvat va kuchli. Ular 100 kilo tosh ko'taradigan bo'lsa, siz 20 kilo toshni qancha vaqtda ko'tara olasiz? Ya'ni necha marotaba ko'tara olasiz? Osonlik bilan ko'tarasizmi yoki qiyinchilik bilanmi? Va siz 20 kilo toshni qiyinchilik bilan ko'tardingiz, ular esa 100 kilo toshni yoki shu 20 kilo toshni necha marotaba ko'taradi? Osonlik bilanmi, qiyinlik bilanmi? Nima uchun? Chunki ular chiniqqan. Bunga yana bir misol keltirishimiz mumkin. Xuddi shu sportchi va siz. Sizni ustingizga 50 kilolik xaltada masalan undi olib, ko'tarib siz yurishingiz mumkin. Siz qancha masofa yura olasiz yoki o'sha 100 metrga qancha vaqtda yetib bora olasiz va o'rtada qancha vaqt dam olasiz 100 metrga borish jarayonida. Va sportchi bordiki, shu sportchi 100 metrga qancha vaqtda boradi va qancha dam oladi. Shu haqida bir o'ylab ko'ring, ya'ni taqqoslab ko'ring. Siz 100 metrga yurgan vaqtingizda siz ehtimol 2 marta yoki 3 marta dam olishingiz mumkin. Sportchi 100 metrga yurgan vaqtida umuman dam olmasligi va 50 kilolik yukni 500 metrga ham yoki 1 kilometrga ham yugurishi mumkin. Endi tasavvur qiling, siz biznes egasi sifatida o'zingizga ko'p haq to'laysizmi yoki 100 metrga yoki 1 kilometrga umuman dam olmasdan borgan sportchiga ko'p haq to'laysizmi? Bu yerda siz ko'rishingiz mumkin, sportchi bir o'zi 10 ta sizu bizga o'xshagan insonni ishini bajara oladi. Ya'ni yukini, nagruzkasini ko'tara oladi. Bolani intellekti ham xuddi shunaqa. Agarda sizning farzandingiz ilm olsa, sizning farzandingizning intellekti kuchli bo'lsa, maktabda fanlarni yoki to'garaklarni yaxshi o'zlashtiradigan bo'lsa, u tashqi dunyoga moslashishi osonroq bo'ladi, uni intellekti kuchli bo'ladi. Uni intellekti kuchli bo'lgandan keyin u qaysidir kasbga siz uni yo'naltirgan vaqtingizda 18 yoshda, 20 yoshda boshqalar 6 oyda o'rganadigan kasbni sizning farzandingiz ehtimol 3 oyda o'rganishi mumkin. Boshqalar 2 yilda professional darajada o'zlashtiradigan bo'lsa, sizning farzandingiz 1 yilda professional darajada o'zlashtira oladi va uni intellekti boshqacha bo'ladi. Shunaqa tadbirkorlarni ko'rishingiz mumkin, biznes egalarini ko'rishingiz mumkin, ularda intellekti yuqori, qaysindir intellekti past. Intellekti past biznes egalari ko'pincha qiynalib qolishadi hayotda. Va intellekti yuqori biznes egalari esa ular ko'pgina bizneslarni ochishadi va ular qayerdan va qanday daromad ko'rishni ular juda ham yaxshi bilishadi. Siz savol berasiz, Firdaus, mana sinfdoshim bor edi, maktabda a'lo bahoga o'qigan, maktabni yaxshi bahoga o'qigan. U kelajakda juda ham qiyin ahvolga tushib qoldi, u hayotda o'z o'rnini topmadi, qiynaldi, ko'rib turibman, oddiy ishlarda ishlab yuribdi. Demak, sana aytgan fikring, sana bildirgan fikring bu yerda xato deb aytasiz. Aytishingiz mumkin. Bu bildirgan fikringiz o'rinli, ammo bu fikringizga ham, bu e'tirozingizga ham fikri bor. Tasavvur qiling, bola intellekti yuqori bo'lishi mumkin. U jamiyatga, u katta hayotga psixologik jihatdan, ruhiy jihatdan, hissiy jihatdan tayyor bo'lmasa,
jismoniy jihatdan tayyor bo'lmasa, u kelajakda juda ham ko'p stressli vaziyatlarda tushkunlikka tushib qoladi. Demak, bu yerda faqatgina bolani intellektini ko'tarish emas, uni ruhiy jihatdan, uni psixologik jihatdan, uni hissiy jihatdan, jismoniy jihatdan ham biz uni tayyorlashimiz kerak katta hayotga. Endi mavzuga qaytamiz. Farzandimni necha yoshdan Firdaus men kasbga yo'naltirishim mumkin? Agar farzandingizni maktabda o'qishlari yaxshi bo'lmasa, avvalo butun e'tiborni shu maktabdagi muvaffaqiyat qozonishga qaratishingiz kerak. Hech bo'lmaganda u qaysidir, ya'ni 2 ta, 3 ta fanni yaxshi o'zlashtirishi kerak. Yoki bitta fanni zo'r o'zlashtirishi kerak. Matematika bo'lishi mumkin, zo'r o'zlashtirishi kerak. Yoki ingliz tili bo'lishi mumkin, zo'r o'zlashtirishi kerak va aynan shu sohada u muvaffaqiyat qozonishi kerak. Ya'ni o'sha 10 ta sinfida 30 ta bola bo'ladigan bo'lsa, 5 talikka kirish kerak farzandingiz. Siz bu uchun unga yordam berishingiz kerak. Siz savol berasiz, Firdaus, men bolamga shuncha yordam berdim, shuncha birga dars qildik, lekin u o'zlashtirmadi. Nima uchun? Chunki siz unga yondashuvni noto'g'ri qildingiz. Siz unga bo'lgan munosabatni noto'g'ri qildingiz. Shuning uchun ham uni o'qishga bo'lgan motivatsiyasi, uni o'qishga bo'lgan ishtiyoqi, ya'ni qiziqishi so'ndi. Mana oddiy misol. Kasbga yo'naltirib, keyin qanaqa bo'ladi? Aytadiki ko'pchilik ota-onalar, mana farzandim maktabda yaxshi o'zlashtira olmadi. O'qishni bilmaydi, yozishni bilmaydi, chizishni bilmaydi. Men misol uchun uni shuning uchun kasbga qo'ydim. Bu vaziyatda yana bitta holat borki, siz uni kasbga qo'ygan vaqtingizda muvaffaqiyat qozonish ehtimoli shuncha past bo'ladi. Siz bu yerda yana e'tirozli narsani bildirasiz. Firdaus, mana men qo'shnimni ko'rdim, yozishni ham bilmaydi, o'qishni ham bilmaydi, lekin u puli juda ham ko'p deb aytishingiz mumkin. Ammo biling, uni puli ko'pligi sababi baxti, balki uni omadi chopganligida. Oddiy misol, va siz 10 ta yaxshi o'qimagan bolani bor yo'g'i bittasini ko'rib muvaffaqiyat qozondingiz. Maktabda agar bola yoki o'sha to'garaklarda bola farzandingiz intellekti yuqori bo'ladigan bo'lsa, nafaqat yaxshi o'qishi, uni intellekti yuqori bo'lish kerak. A'lo o'qish haqida ketmayapti gap, gap intellekt haqida ketyapti. Shuni adashtirmang. U maktabda misol 12 ta fandan yaxshi o'qimasligi mumkin, lekin uni intellekti yuqori bo'lishi mumkin. Intellekti yuqori nima? Muammoli vaziyatlardan, qiyin vaziyatlardan oson chiqib ketishi mumkin. Yoki u bitta fanni yaxshi o'zlashtirishi mumkin. Rus tilini zo'r bilishi mumkin. Ingliz tilini zo'r bilishi mumkin. Demak, biz uni bolani intellekti past deb ayta olmaymiz. Aytadi-yu, mana qo'shnimning bolasi shustri. Shustri degani, ya'ni chaqqon, epchil degani bu intellekti yuqori degani emas. Intellekti yuqori bolani siz qayerdan bilasiz? Muammoli vaziyatlardan oson yechim topadi. O'zlashtirishi juda ham yaxshi bo'ladi. Juda ham tez o'zlashtiradi va o'zlashtirgan narsasidan, o'zlashtirgan joydan faqat yangilik qiladi. Shuning uchun farzandingizni kasbga yo'naltiryapsizmi? Albatta, bu o'sha maktabni tugatganidan keyin hozir maktablarning o'zida ham bolani kasbga yo'naltirish joriy qilindi. Adashmasam, shu 2023 yildan joriy qilindi bu. 2023-2024 o'quv yilidan joriy qilindi. Shuning uchun biz aynan maktabdan chiqarib turib, qanaqadir to'garaklardan chiqarib turib, farzandingizni hech qachon o'sha kasbga yo'naltirishdan salgina uzoqroq bo'ling. Va uni intellektiga, uni IQ'siga butun e'tiboringizni qarating. Chunki unga kelajakda pul keltiradigan narsa hunarda, agar u intellektidan foydalana olmasa, u professional darajada bo'la olmaydi. Siz ko'rishingiz mumkin, shunaqa sartaroshlar bor. Bitta soch olishi masalan 100 ming so'm yoki 200 ming so'm. Shunaqa sartaroshlar bor, haligacha 15 ming bilan soch oladi. Mana sizga oddiy misol. Shunaqa ustalar bor, bitta bir kunda masalan 1 million daromad ko'rishi mumkin. Shunaqa ustalar bor, bir kunda 20 ming so'm, 30 ming so'm daromad ko'rishi mumkin. Biz buni inkor qilmoqchi emasmiz. Shunchaki taqqoslash orqali ko'rsatmoqchimiz. Ya'ni inson qachon o'z ishida professional darajada bo'ladi, uni intellekti yuqori bo'lsa. Shuning uchun har bitta ota-ona o'ziga savol berish kerak. Men farzandimni intellekti yuqori bo'lishi uchun harakat qilyapmanmi yoki men farzandimni misol uchun faqatgina kelajakda pul topishi uchun, qanaqadir savdogar bo'lishi uchun men uni savdo sohasiga kirgizyapmanmi? Mana sizga oddiy misol. Bolani intellekti yuqori bo'ladigan bo'lsa, u o'sha 16 yoshdan keyin ham, 17 yoshdan keyin ham u hamma kasbni, o'zi xohlagan kasbni istaganicha professionallikka erisha oladi. Bu yerda yana bir holat bor, ya'ni muammoli bor, vaziyat bor. Bu vaziyatga ham yechim topishimiz kerak. Mana farzandim o'qishga qiziqmaydi, umuman qiziqmaydi.
intellektini qanday qilib ko'tarishim mumkin Firdavs? Bunga yechim bormi? Albatta yechim bor. Siz hikoyalar yoki rivoyatlar yoki ertaklarni olasizda farzandingizda o'sha yoshidan kelib chiqqan holatda. Har kuni u sizga bitta ertakda o'qigan ertakini aytib beradi. Bola 3 oy davomida, 90 kun davomida aytib bera olmasligi mumkin. Qiynalishi mumkin, ammo 90 kundan keyin bola tushunadi. Bolani intellekti mashq qilishni boshlaydi. Sport zaliga borgan sportchiga o'xshaydi uni intellekti. Va bolani intellekti ana shu vaziyatda o'sadi. Shuning uchun biling, bolani qo'llab-quvvatlashingiz kerak, intellektini o'stirishingiz kerak. Hurmatli ota-onalar, bizni videolarimizni kuzatib turgan ishtirokchilarimiz, iltimos qilardik, agar videomiz sizga ma'lumot foydali bo'lgan bo'lsa, bugungi videodan olgan xulosangizni kommentariyada yozib qo'ying. Qani nimalar oldingiz? Ya'ni bu mustahkam bo'lishi uchun. Bu birinchi qadam. İkinci qadam bu videoni ko'rishi kerak bo'lgan tanishingizga, ota-onalar yoki o'sha singlingiz, akangiz, opangiz bo'lishi mumkin. Shu videoni shunchaki yuborib qo'ying, ular ham farzandlarining kelajagi uchun qanaqadir manfaatli narsani olishlari kerak. Demak, shu sizdan iltimos qiladigan narsamiz bor yo'q ikkita narsa. Bugun hozir videodan olgan xulosalaringizni yozib qo'ying, kommentariyada yozing va albatta ikkinchisi esa bu videoni kimgadir yuboring. Reaksiya qoldirishni ham unutmang. Sog' va salomat bo'ling.